السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد الله سبحانه وتعالى دا مدد سربّس. بس صحابة در حيات زبير بن العوام رضي الله عنه حيات زبير بن العوام بكشة رسول الله صلى الله عليه وسلم نا أما صفية بنت عبد المطالب نا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم جيان بولاد لر. bu kishini nasablari zubayr ibn avam ibn quvayli ibn asad ibn abdul abdul'uza ibn qusay ibn kilab al qur'oshiy ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buvalariga borib nima ulashadi nasablari va onalari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ammalari sofiya bo'lgan bu kishi jannatdan bashorat berilgan o'nta sahobiyni biri ya'ni tiriklik paytida rasululloh sollallohu alayhi vasallam zubayr jannatda deb aytganlar va yana umar roziyallohu anhu o'ldirilgandan keyin ya'ni umar roziyallohu anhuni qornini yorganda haligi abu ulua lanatli kishi o'shanda umar roziyallohu anhu oltita odamni tanlab turib xalifalikda mana shular o'rtasida maslahat bilan bittasi bo'lsin deganlar o'shalar ichida biri bo'lgan bu kishi rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etgan paytlarida ulardan rozi bo'lib vafot etgan kishilardan biri bo'ladi ya'ni zubayr ibn avam rasululloh sollallohu alayhi vasallamni havoriysi ya'ni fidoyiysi deb laqablangan va yana u kishini kunyasi abu abdulla abdulloh ibn zubayrni otasi bo'ladi laqablari rasulullohni havoriysi ya'ni fidoi kishi deb aytilgan nima uchun aytilganligini hozir suhbatimizda aytamiz zubayr ibn avom roziyallohu <laughs> anhu bu kishi hijratdan yigirma sakkiz yil oldin tavallud topgan ekanlar hijratdan yigirma sakkiz yil oldin makkada islomga kirganda o'n besh yosh bo'lganlar ya'ni makkada rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n uch yil da'vat qildilar islomga kirgandan keyin o'n uch yildan keyin hijrat qildilar demak yigirma sakkiz yosh bo'lsa o'n besh yoshida islomga kirgan bo'ladi ayni navqironi yoshida bo'lgan e, abu bakr siddiq roziyallohu anhu u kishini qiziqtirib olib kelganlar zubayr ibn usmon sad e, talha bularni hammasini abu bakr roziyallohu anhu olib e, kelib islomga kirgizgan ya'ni o'sha kishini sababi bilan bo'lgan eng birinchi islomga kirgan kishilardan bo'ladi bu kishi o'n besh yoshda bo'lgan u kishini amakisi bir bo'yraga u kishini o'rab amakisi kofir bo'lgan ya'ni diningdan qaytasan deb tutun purkar ekan yuziga nafas qisilishlik uchun tutun purkab shunaqangi qattiq azob bergan diningdan qaytasan deb u kishi sobit turib aytar ekanki hech qachon men kofir bo'lmayman deb azob qattiqligidan u kishi hijrat qilib habasistonga hijrat qilib ketganlardan bo'lgan ya'ni boshida habasistonga hijrat qilganlar usmon roziyallohu anhu va bu kishi ham abasistonga hijrat qildi degani o'shandan e, tushuniladiki bizda makkada kim ahvoli judayam tang bo'lib ketgan bo'lsa chida bo'lmayotgan holatda bo'lsa hijrat qilib chiqib ketgan shulardan biri zubayr ibn avom e, bu kishi abu bakr siddiqni qizlari asmoga uylanganlar e, abu bakr roziyallohu anhuni kuyovi bo'lar ekanlar va keyin madinaga hijrat qilganlar demak ikkita hijrat ajrini olgan odamlardan ham habasistonga ham madinaga bu kishi madinaga kelganda ki asmo bilan ikkalasidan birinchi tug'ilgan farzandi abdulloh madinadagi muhojirlarni birinchi farzandi bo'lgan muhojirlar madinaga kelgandan keyin bir uh, gap chiqqanki yahudlar sizlarni sehrlagan muhojirlarga bola bo'lmas ekan tug'sa ham o'lik tug'iladi degan bir gap chiqqan sehrlangan bular hammasi deb turib keyin birinchi o'sha homilasini tuqqan asmo in abu bakr abdullohni tuqqan e, birinchi muhojirlarni farzandi bo'ladi e, sog'lom abdulloh ibn zubayr tug'ilgandan keyin hamma muhojirlar juda xursand bo'lishgan ekan bu kishi zubayr ibn ibnavom e, doim rasululloh sollallohu alayhi vasallamni lozim tutib hech qachon rasulullohdan ajralmagan ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kirgan chiqqan hamma holatida rasululloh bilan birga yurganlar lekin shunday bo'lishiga qaramasdan juda e, kam hadis aytganlar o'g'illari so'ragan ekanki ota nima siz falonchi falonchilarga o'xshab ko'p hadis aytmaysiz masalan amr e, abdulloh ibn amr ibn noz e, yoki bo'lmasa abu xurayroga o'xshagan ge e, vaholanki rasululloh bilan juda ko'p birga yurgan u kishi shunda aytgan ekanki o'g'lim meni rasulullohdan bir eshitgan hadisim bor kim meni nomimga yolg'on to'qisa joyini jahannamdan olsin degan men mana shundan qo'rqaman degan ekanlar ya'ni rasulullohni nomiga ge, yolg'on gap bo'lib qolishidan qo'rqib kam hadis rivoyat qilganlardan zubayr ibn avomni e, manoqiblrda ya'ni fazi, fazilatlik e, ishlaridan bu kishi birinchi bo'lib turib olloh yo'lida qilich yalang'ochlagan kishi shu bo'ladilar yani makkada bir kuni shayton bir baqiriq ovoz chiqargan ekanda nima bo'ldi nima bo'ldi deyilsa rasululloh o'ldirildi rasululloh kopirlar rasulullohni o'ldirdi degan gap chiqargan shunda shunday qilichini yalang'ochlab to'g'ri odamlarni ichiga yorib borgan ekan chiqib e, makkani tashqarisiga chiqib nima bo'ldi ekan deb holatni bilish uchun qarasa rasululloh sollallohu alayhi vasallam tepa joydan kelyapti ekan keyin zubarni bu holatini ko'rib ha zubayr tinchlikmi desalar sizni o'ldirildi e, deb eshitdik degan nimaga qilich yalang'ochlab yuribsan deganda de, hammasini o'ldirmoqchi edim degan yani shu bilan bu kishi islomdagi birinchi qilich yalang'ochlagan kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoyasi uchun e, islomda qilich yalang'ochlagan birinchi kishi bo'ladilar va Ki yana, edip, yana günde günde günde. zubayr ibn avvom rasululloh sollallohu alayhi vasallamni fidoyisi bo'ladilar ahzob g'azotida rasululloh kim borib ularni mushriklarni xabarini menga olib keladi deganda deganlarida zubayr men deb chiqqan ekanlar keyin yana kim boradi deb yana aytsalar zubayr men deb takror aytganlarida takror men deb chiqqanlar shunda rasululloh aytgan ekanlarki har bir payg'ambarni fidoyi havoriysi bo'ladi meni havoriyim fidoyim zubayr ibn avvom degan ekanlar badr g'azotida zubayr ibn avvomni boshlarida sariq salda bo'lgan ekan va badrda tushgan maloyikalar zubayrni siymosida tushgan ekan ya'ni jibril alayhissalom e, zubayr ibn avvomni siymosida badrda tushgan ekanlar qurayza kunida bani qurayza bilan g'azot qilingan kunda o'sha e, kunda abdulloh ibn zubayr <coughs> roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shunday xabarlarni bilib kelgan ekan bani qurayzani ichiga ki kirib xabarlarini bilib kelgan ekan shunda rasululloh juda ham xursand bo'lib senga ota onamni fido qilayin degan ekanlar rasululloh ota onamni deb ikkalasini ham qo'shib e, aytganlari mana shu kishi bo'ladilar va yana said in abivaqos u kishiga ham uhud kunida aytgan joylari bor e, ya'ni sanoqli odamlarga aytgan biz bilganimiz mana shu ikkita zubayr ibn avvon bilan sad ibn abi vaqqos roziyallohu anhu ikkalasiga rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga senga ota onamni fido qilayin deganlar ya'ni bu deganiki juda ham mamnun bo'lganlar qilgan ishlaridan o'zi asli qurayzani ichiga kirib bani qurayzani ichiga kirib xabarlarini bilishlik juda qiyin narsa bo'lganda bu o'lim degani bu lekin shunchalik katta bir xatarni bo'yniga olib bu kishi xabarlarni uh, bilib kelganda rasululloh juda xursand bo'lganlar zubayr ibn ibnavom badr g'azotida qilgan ishlari juda katta matonat ko'rsatganlar u kishi o'zi nihoyatda bo'ylari uzun, uzun baquvvat odam bo'lgan ekanlar ba'zi e, siyrat kitoblarida aytiliadi u kishini bo'ylari otliq kishi bilan barobar turardi deb shunchalik bo'yli katta odam bo'lgan deb badr g'azotida bir qancha mushriklarni yirtishlatgan odam bo'ladilar yarmuk g'azotida ham bu kishi rom bilan bo'lgan g'azotda sahobalar zubayrga aytishar ekanki ey zubayr qattiqlashmaysizmi der ekan ya'ni qattiqlashaman lekin sizlar ham menga qo'shilib qattiqlashib yarim yo'lda qolib ketmaysizlarmi der ekanlar shunda kofirlarni ichiga shundoq kirib ikki yuz ellik minglik askarni narigi tomoniga o'tib ketar ekanlar ikki marta yorib chiqqan ekan bir borib bir marta qaytib kelgan bu degani juda ikki yuz ellik ming askarni o'zi o'ylab ko'ring to'dani mana shularni yorib narigi tomoniga o'tib yana bir tomoniga qaytgan shunda yelkasiga ikkita qilich nimasi jarohati e, bilan jarohatlangan ekanlar aynan o'sha badrda jarohatlangan jarohati bu kishi olloh yo'lida qilgan e, nimalarda matonatlari jasoratlaridan rasulullohni himoyasida shunchalik ko'p jarohatlanganki hech bir badanida sog' joyi qolmagan ekan birorta qornilarida bunday barmoq bilan teshib qo'yganday teshik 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 nim chandiqlari bo'lar ekan hatto o'g'illariga aytgan ekan men rasulullohni yonida yurib jihodlarda shunchalik bo'ldimki hatto zakarim ham sog' qolmadi degan ekan hatto zakarigacha jarohatlangan ekan ya'ni ki, e, biyağodan kirip, biyağodan uzun, ne, çalik, e, bu deganiki juda ham qaytmaydigan odam bo'lgan mana shu hozir yarimu g'azotidagi ikki yuz ellik minglik askarni buyog'idan kirib u yog'idan chiqib ketishligini o'zini tasavvur qilib ko'ring qanchalik qo'rqmas odam bo'lishi kerak bu uchun o'limni bo'yniga olgan umuman qo'rqmaydigan odam bo'lgan bu kishi zubayr ibn avom roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jiyanlari bo'lib shu holatda bir voqea bo'lgan ekan ya'ni imom buxoriy ham chiqargan bu hadisni bu kishini bir yerda ekinlarni sug'oradigan bir ansoriy qo'shnisi bo'lgan suv keladigan suv avval zubayrni yeriga ut kelib keyin ansoriyni yeriga o'tgan shunda ikkalasi suv talashib qolgan ansori aytganki sen suvni sug'ormasdan avval menga qo'yib yubor men avval sug'oray keyin sen sug'orasan deb shunda zubayr yo'q men birinchi qilaman rasulullohni oldiga hukm talashib kelganlarida rasululloh aytganlarki ey zubayr tez tez sug'orda suvni qo'yib yubor degan birodaring ansoriyga qo'yib yubor bu shariatni hukmi shu agar yerlar tartibli bo'lsa birinchi quloqni boshidagi kishi suvni birinchi ichadi shunda haligi ansoriy g'azablanib aytdiki bu ammangizni o'g'li bo'lganligi uchun shunaqa deyapsiza degan bu, bu rasulullohga juda qattiq tegdi bu noto'g'ri e, gap bu judayam endi johillik bilan aytib qo'ygan bilmasdan rasululloh aytdilarki ey zubayr suvni mahkam ushlab o'sha tomirlariga to'liq yetib borgunchalik uvatlari to'lguncha sug'orgin bu seni haqqing keyin qo'yib yubor dedilar o'zi avval zubayrni haqqidan kech deb aytgandilar zubayr labbay deb javob berganlar rasululloh nima desalar xo'p deganlar ya'ni bu kishini odatlari rasululloh sollallohu alayhi vasallamni fidoyisi deb bekorga laqab olmaganlar bu kishi rasululloh nima desalar xo'p bo'ladi derdilar rasulullohni xizmatidagi fidoyiy kishilardan bo'lgan bu kishi e, zubayr ibn avom juda ham tavakkalchi kishi bo'lgan ekanlar tijorat qiladigan katta boy odam bo'lganlar o'lishlaridan oldin o'g'illariga bir vasiyat qilgan ekanki l abdullohga ey o'g'lim meni qarzlarim bor shuni to'laysan qarzi deganda u kishi odamlar omonatga bersa u kishi omonat emas buni qarz deb bergin omonat bo'lsa yo'qolib ketsa men to'lamayman ammo qarzni bersang to'lashim kerak bo'lib qoladi shuning uchun seni puling kuymasin deb omonat deb qabul qilar ekanlar ikki million ikki yuz ming qarzlari qolgan ikki million ikki yuz ming shunda o'g'liga aytgan ekan abdullohga qarzlarni to'laysan deb Iı, agar qiynalib qolsang mavlondan so'ra deganlar shunda abdulloh aytadilarki men hech xayolimga kelmabdi ki o'sha payt mavlosi kim kim mavloiz deb so'rasa mavlom olloh bo'ladi dedilar haqiqatda ham qaysi holatda bir muammoga kirib qolsam deydi abdulloh aytar ekanki men allohdan so'rardim ey zubayrni mavlosi o'zing yordam ber shunda shundoq eshiklar ochilib yaxshilik bo'lib ketaverardi degan u kishi qarzlarini to'lash uchun u kishini yerlari bo'lgan misrda yerlari bo'lgan joylari uylari madinada uy joylari bo'lgan bularni sotib nima qilganda ellik to'qqiz million bo'lgan ekan ellik to'qqiz million qarzlarini to'lagan va xotinlariga to'rtta xotini bo'lgan bitta xotiniga sakkizdan birini to'rtta xotinga umumiy tarikani sakkizdan birini to'rtga bo'lib beriladi to'rtta xotinga o'shanda bitta xotiniga tushgan ulushi bir million ikki yuz ming bo'lgan bu judayam katta boylik degani imom buxoriy rahimaulloh sahihlarida ko'p joylarda shu kishini shu hadislarni keltirib turib shu voqeani olloh subhana va taolo qarzdorga baraka berishligi olloh yo'lida shahid bo'lgan odamni moli barakali bo'lishligi qarzni kimda kim, de, kim, kim, de, kim de, agar qarzini beraman deb yursa olloh unga yordamchi bo'lishligi unga baraka berishligi degan bir qancha boblar fiqqiy boblar ajratib turib shu hadisda keltirganlar bu kishini vafotlari juda nima bo'lgan ya'ni xiyonatkorona bo'lgan o'zi aslida usmon roziyallohu anhu o'ldirilganlaridan keyin zubayr ibn avom bilan tolha bular ali roziyallohu anhuga bayat qilishgan bayat qilishi madinadan keyin umra qilgani makkaga ketishgan makkada borib keyin makkada odamlar bilan yig'ilishib turib basraga qarab yo'l olishgan usmonni qotillaridan o'ch olamiz deb ular o'shanaqangi bir fidoyiylik ishni qilmoqchi bo'lganlar bunga ali roziyallohu anhu qarshi bo'lgan bu ishga buni qilmaylik hozir xilofatni yaxshilab tiklab mustahkamlanib olaylik keyin qilamiz buni hozir o'rtamiz titilib ketadi degan fikrda aytganlar u kishilar yo'q avval nimani usmonni qotillaridan o'ch olamiz deyishgan bu ishtihod bo'lgan xato bo'lgan bu tolha va zubayr muavey roziyallohu anhu bular hammalari mana shu fikrda bo'lishgan shu bilan sahobalar o'rtasida ixtilof chiqqan o'zlari bilan oysha onamizni ham olib ketishgan oysha onamizni ham olib ketishgan borgan keyin o'shanda vaqatul jamal degan o'sha tuya voqeasi bo'lgan tuya voqeasi deyilganligi bu o'ttiz oltinchi sanada hijriy sanada oysha onamiz tuyaga minib borganlarida 'sha o'zlarini ham sal qolgan osha onamizni ham o'ldirib qo'yishlariga juda nima holat bo'lgan hech kim bir birini tanimaydigan holat bo'lgan sahobalar o'rtasida urushib buni biz sahobalar haqidagi nima darslarimizda oldin shu haqida aynan gapirgan edik bunda ahli sunna va jamoa aqidasi qanaqa bo'lishi kerak qanaqa ko'z bilan qarashimiz kerak degan narsalarni tushuntirib aytgan edik xullas o'shanda borganlarida oysha onamizni havdajda minib kelayotganligini ali ko'rgan ko'rib yig'lab yuborgan ekan shu endi um mo'miningni olib chiqishlaring qoluvdi shu yerga tolhaga aytgan ekan ey tolha uzoqdan e, nido qilib aytganlar sen o'zingni xotiningni uyga qo'yib qo'yib rasulullohni xotinini olib chiqdingmi degan zubayrga aytgan ekan ey zubayr senga olloh nomi bilan ollohni o'rtaga qo'yib bir narsa so'rayman to'g'ri javob ber deganlar eslaysanmi bir kuni ikkovimiz o'tirganimizda rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldimizdan o'tib qoldilar oldimizdan o'tdilarda keyin ey zubayr alini yaxshi ko'rasanmi dedilar sen aytdingki nega yaxshi ko'rmayman bu uh, meni dindagi birodarim bo'lsa va tog'amni o'g'li bo'lsa va yana o'zimni uh, dindoshim bo'lsa va amakimni o'g'li bo'lsa ham amakisini o'g'li ham tog'asini o'g'li ham dindagi birodarim bo'lsa nega yaxshi ko'rmayman shunda rasululloh aytgan ekanlarki ey zubeyr hali bir kun keladi sen unga qarshi urushasan o'sha paytda sen zolim bo'lasan noto'g'ri urushasan deganlar eslaysanmi shuni deganda o'sha paytda zubayrni esiga tushgan ekan shu voqea men unutgan ekanman esladim degan shu zahoti shundoq urishini tashlab orqaga qarab tolhay ikkalasi birga qaytgan yo'lda ketishda qaytish paytida u kishini xiyonatkorona orqasidan amr ibn jurmuz degan bir kishi halini tarafdorlaridan deb o'zicha nima qilgan odam u fitnachilardan bo'lgan asli borib turib orqasidan namoz o'qib turgan joylarda poyla borganlarda poyla borib namoz o'qib turgan joyida o'ldirgan xiyonatkorona o'ldirgan ekan ba'zi rivoyatlarda damob uxlab turgan paytda o'ldirgan degan bu kishi qarang fitnani tashlab urushni tashlab tavba qilib orqaga qarab ketishda o'ldirgan ya'ni amr ibn churmuz degan odam buni e, zubayr ibn avomni o'g'illari abdulloh ibn zubayr xalifa bo'lgandan keyin qochib ketgan bu odam muso ibn zubayr u kishi o'sha kufa basrada iroqda voliy bo'lganlar musab aytgan ekan men bu odam qo'rqmasin amrimni jurmus bu arzimaydi otam uchun o'ldirishga arzimaydi bu degan yuraversa olloh jazosini beradi uni degan bu kishini o'g'illarini ham shunchalik bir izzatu nafsdagi ya'ni karim odamlar ekanligiga dalolat qiladi tolhani bo'lsa marvon ibnn hakam uzoqdan kamon bilan urib yiqitib o'ldirgan ekan marvon ibn hakam o'ldirgan ekan tolha roziyallohu anhui u tolhani siyratini aytganimizda buni aytamiz hali inshoolloh keyin e, zubayrni o'ldirgan haligi odam amr ibn jurmuz degan kishi e, bashorat e, berish uchun xursand bo'lib alini oldiga zubayrni qilichini olib borgan ekan zubayrni o'ldirdim deb shunda qilichini aliga berganda qilichni olgan ekanlarda haligi odamni yo'qotinglar buni degan ko'zimga ko'rinmasin bu bashorat berib qo'yinglar zubayr ibn avvomni o'ldirgan odamga do'zaxdan bashorat beringlar degan do'zaxdan bashorat beringlar sen do'zaxi bo'lding senga mana shu degan men hech qachon buni o'ylamagin buni bilan xursand e, bo'ladi deb o'ylamagin de, deb qilichni qo'llariga olib turib yig'lagan ekanlar mana shu qilich qanchalik rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelgan zarbalarni qaytarganini bir paytlar rasulullohni himoya qilgan qilich de bu degan ekanlar bu kishi ali roziyallohu anhu tolha bilan zubayrni dafn qilganlar dafn qilib bo'lgandan keyin u kishi aytgan ekanlarki men tolha zubayr va usmonlar bilan birga jannatda alloh taolo mana bu oyatda aytgan oyatiga dohil bo'lamiz deb umid qilaman qilamanularni qalblaridagi g'il g'ashliklarni chiqarib tashladik ular jannatda uh, surilar ustida bir birlariga qarab birodar bo'lib o'tirishadi degan odamlarni safidan bo'lishligimizni umid qilaman dedilar keyin ularni qabrlariga qaragan ekanda tolha bilan zubayrni qabriga qarab meni quloqlarim rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganliklarini eshitganman tolha va zubayr jannatdagi meni qo'shnilarim bo'ladi deganlar tolha va zubayr jannatdagi qo'shnilarim bo'ladi deb o'ttiz oltinchi sanada hijriy sanada jumadil ula oyida bu kishi oltmish olti yoshlarida yoki oltmish yetti yoshlarida deyilgan qatl qilingan ya'ni orqasidan kelib turib xiyonatkorona o'ldirgan bu kishi rasulullohni fidoyisi mubashshar bil jannat bo'lgan mana shunaqangi islom tarixidagi eng katta lider bo'lgan kishilardan eng katta namoyandalardan hatto usmon roziyallohu anhuni zamonlarida u kishiga bir burun qonash kasalligi yetganda hatto o'ladigan deb gumon qilib qolingan ekanda usmon roziyallohu anhuni vasiyat qilib qo'ygan ekan keyin usmon o'laman deb o'ylab vasiyat qilib qolgan o'shanda odamlar kirib o'rningizga birorta odam tayyonlamaysizmi xalifa kimni tayyinlaysiz deb deganda bu kishi tayyorlanmaganlar keyin ki, taklif bo'lgan zubayr deganda zubayr eng yaxshi odamku deganlar tayyorlasam zubayr arziydi deganlar ya'ni bu deganiki o'sha usmondan keyingi ali roziyallohu anhu bo'ldilar xuddi ali roziyallohu anhu kabi odam bo'lgan bu kishi ham u kishini matonatlari jasoratlari sidqi e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jiyanlari bo'lganlar eng birinchi islomga kirgan odamlardan rasulullohni fidoyisi bo'lishligini o'zi yetadi va yana hayotligida rasululloh sallallohu alayhi vassallam zubayr jannatda degan odamlar bu kishilar alloh taolo rozi bo'lsin alloh taolo bizni ularga bo'lgan muhabbatimiz bilan jannatlarda rasululloh bilan sahobalar bilan hammamizni ferdavs jannatlarida o'zi jamlasin va rasulollohu alayhiana va nabiyina muhammad va ala alhi va asabii amain vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh